Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan avtomobil, yuk avtomobil, agregat texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Biz texnikalaringizni YouTube'ga, OLX'ga haftalab o'zga reklama qilib beramiz. Mana endi birinchidan sotiladigan texnikalar bilan tanishsak, biz sotiladigan texnikalar mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan Yumus traktori komplekt chizili bilan birga qo'shib sotiladi. Bu traktorning holati a'lo darajada, ishchi holati turibdi, bexarajat texnika olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini bo'lishi 5000 dollar deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Manzil Surxondaryo viloyati, Muzrobod tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ80.1 traktori sotiladi. Bu traktorning yili 2019 yil, 4400 soat ishlagan. Hamma joyi radnoy, bexarajat texnika olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 180 million so'm, oz-moz kami bor. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan agregat mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan kultivatsiya agregati sotiladi. Bu agregatning holati a'lo darajada, ishchi holatda, hamma joyi radnoy bo'lgan agregat. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 25 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Samarqand viloyatida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 3 kolsali MTZ traktori sotiladi. Bu traktorning yili 1990 yil, hamma joyi nahadi, bexarajat texnika olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narx 70 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Buxoro viloyatida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan agregat mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan klass 55 prospador agregati sotiladi. Bu agregatning holati a'lo darajada, ishchi holatda turibdi, olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini telefonda gaplashamiz, chiroyli narx qilib beraman deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan TTZ811 gibrid traktori komplekt kultivatsiyasi bilan birga qo'shib sotiladi. Bu traktorning holati a'lo darajada, korobka zadnomasi ochilmagan, bexarajat texnika olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 100 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Xorazm viloyatida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ traktori sotiladi. Bu traktorning yili 2007 yil, hamma joyi a'lo darajadagi, bexarajat texnika olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 45 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Surxondaryo viloyati, Denov tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin.
Bizde növbetteki satılaydıgın texnika. Mana bir ekranda görünüp durgan acayip sasenede bulgan kombayn texnika satıladı. Bu texnikanın yılı 1999 yıl. Hammaca söz bir harajat sezonga tayyor holda turibdi. Olasız işletasız. Narxı ekledigen bulsak narxı 235 milyon sum ozmoz kami bor. Manzil Samarqand viloyatida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizning o'zidan olishingiz va bu kombaynni ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan T28 traktor tilichkasi bilan birga qo'shib sotiladi. Bu traktorning holati a'lo darajada, ishchi holatda turibdi. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 43 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Jizzax viloyatida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizning navbatdagi sotiladigan agregat. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan Prius podborchik. Klass 55 agregat sotiladi. Bu agregatning holati a'lo darajada, sezonga tayyor, bir xarajat holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 10 ming dollar, oz-moz kami bor. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like va podpiska bosishni unutmang. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Shunda sotiladigan texnikalar bilan birinchilardan bo'lib tanishasiz. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Biz texnikalaringizni YouTube'ga olib, qisqa hafta e'lonimizga reklama qilib beramiz. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 3 kolsali T28 traktori tilichkasi bilan birga qo'shib sotiladi. Bu traktorning holati a'lo darajada, ishchi holatda turibdi. Tilichkasining ham holati ideal darajada turibdi. Narxi keladigan bo'lsak, narxi 25 million so'm, oz-moz kami bor. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ80 traktori sotiladi. Bu traktorning holati a'lo darajada, ishchi holatda turibdi. Bir xarajat texnik, olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 80 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Jizzax viloyatida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan Yumus traktor sotiladi. Bu traktorning holati a'lo darajada, ishchi holatda turibdi. Motor, korobka, zadni masalaga javob beraman deb aytib o'tmoqda ekamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini telefonda gaplashamiz, chiroyli narx qilib beraman deb aytib o'tmoqda. Manzil Jizzax viloyati, Sharof Rashidov tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin.
Bizden növbetteki satılaydıgın texnika. Mana bir ikirinde görünüp durgan acayip sasını da bulgan LTZ 60 traktörü sıraşın satılardı. Bu traktörün holatı ideal holatı durdu. Hamma joy soz holda bir xarajat texnik. Olasız işlatasız. Narxı ikiledigen bu sak narxı 5700 dolar. Ozmoz kamı bor. Manzil Andijon viloyati Paxtaobod tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizden növbetteki satılayan texnik. Mana bir ekranda görünüp turgan acayip sasteni de bulgan traktör LS100 traktörü kompleks satıladı. Bu traktörün holatı alo derecede. Yili 2015 yıl. İşke tayyor holdagi bir xarajat texnik. Olasız işletasız. Narxı ikiledigen bulsak narxı 12 ming dolar. Ozmoz kamı bor. Manzil Namangan viloyati Norin tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bir ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizim növbetteki satılaydıgın agregat. Mana bir ekranda görünüp durgan acayip sasını da bulgan agregatımız satıladı. Bu agregat 90'lık agregatka moslangan. Hamma joy soz bir xarajat agregat. Olasız işletasız. Narxı ekiledigen bulsak narxı 16 milyon sum. Ozmoz kamı bor. Mansil Namangan viloyati Norin tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bir ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika. Ana bu ekranda ko'rinib turgan ajib sasternada bo'lgan texnikamiz sotiladi. Bu texnikamizning holati a'lo darajada. Ishchi holatda turibdi. Olasiz, ishlatasiz. Narxi keladigan bo'lsak, narxi 45 million so'm, ozmoz kami bor. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Videolar yoqayotgan bo'lsa, like va podpiska bosishni unutmang. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sasternada bo'lgan traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning holati a'lo darajada, ishchi holatda turibdi. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 20 million so'm, ozmoz kami bor. Manzil Qashqadaryo viloyatida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sasternada bo'lgan traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning holati a'lo darajada, ishchi holatda turibdi. Olasiz, ishlatasiz, bexarajat texnika. Narxi keladigan bo'lsak, narxi 40 million so'm, ozmoz kami bor. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sasternada bo'lgan Ford avtomobili sotiladi. Bu avtomobilning yili 1996 yil. Motor korobkalari Nexia motor. 100 talik temir metan gaz baloni bor. 4 ta baloni yangi. Salon qismlari ideal darajada turibdi. Xullas kalom, bexarajat avtomobil. Olasiz, ishlatasiz. Narxi keladigan bo'lsak, narxi 30 million so'm, ozmoz kami bor. Manzil Namangan viloyati Norin tumanida. Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ traktori sotiladi. Bu traktorning holati a'lo darajada, ishchi holatda turibdi. Ishlab yurgan texnika. Olasiz, ishlatasiz. Narxi keladigan bo'lsak, narxini telefonda gaplashamiz, chiroyli narx qilib beraman deb aytib o'tmoqda ekamiz. Manzil Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida.
Qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin.